2025-yilda issiqxona qurdirmoqchiman, Xudo xohlasa, deb yaxshi niyat qilib yurgan aka-ukalarimiz bor. Assalomu alaykum. Video ko'rishdan oldin bittadan layklarni urib olib, video tomosha qilamiz. Narx-navolarni, ya'ni issiqxona narx-navolarini bilib olasiz biz videolarimizdan. Xudo xohlasa biz videoni boshladik. Hammaga manfaatli bo'lsin videolarimiz. Issiqxonani narxlarini aytib o'tib ketaman video boshida. Issiqxona qurish xizmatlarimiz, barcha materiallar o'zimizni hisobimizdan, ya'ni materiallarni olib boramiz o'zimiz birgalikda. Bir sotiga 7 milliondan 14 milliongacha issiqxonalarni yasab o'rnatib beramiz konteyner profilidan. Issiqxona qurdirmoqchiman, ustalarni qayerdan topsam bo'ladi degan aka-ukalarimizga pastga nomerlarni qo'yyapmiz. Albatta ustakalarning nomerlari O'zbekistonda barcha viloyatlarga borib xizmat qilishib beradi. Bemalol telefon qilishlari mumkin. O'zbekiston sharoitida qanday materiallardan issiqxona qurdirsam bo'ladi degan aka-ukalarimiz ham borda. O'zbekiston sharoitida hozirgi kunda eng arzon, eng sifatli material issiqxonalar uchun, ya'ni tom навес lar uchun konteyner profili O'zbekiston sharoitida eng baquvvat, eng arzon, bozor profillaridan ancha baquvvat, ancha arzon. Bu konteyner profili bo'ladi. Issiqxonalardan tashqari qilinadigan ishlarimiz tom, навес, so'rtoklar yasab o'rnatib beramiz albatta konteyner profillaridan. 25 metrgacha bez ustun bo'ladigan tomlar, навес larni ham konteyner profilidan yasab o'rnatib beramiz. Butun O'zbekiston bo'ylab. Hozir bu joyda usta akalarimiz yarim gektarga заготовка qilishyapti. Shu joyda o'zidan, ya'ni klientda joyida sharoiti yo'q ekan. Ustalar uchun yotoq joy, обед lanish uchun sharoitlari yo'q ekan. Shu hisobidan o'zimizda заготовка qilinib, furalarga yuklanib olib borib o'rnatilinadi. Siz ham qilgizmoqchisiz, sizda ham sharoit yo'q, ya'ni ustalarga yotog'iga, boshqasiga sharoiti yo'q, qilgizmoqchisiz. Xudo xohlasa, siznikini ham shu joydan turib, заготовка larini shu joydan yasab, furalarga yuklab olib borib o'rnatib beramiz. Bizni manzilimiz Andijon viloyati, Asaka tumani, Qoratepa qishlog'i. Bozor profilidan, ya'ni bozor profili bilan konteyner profilini qanday farqlari bor degan aka-ukalarimiz bor. Savollar berishib qoladi. Birinchidan, bozor profilidan konteyner profili ancha arzon bo'ladi. Ancha arzon. Mustahkamligiga keladigan bo'lsak, konteyner profili bozor profilidan ancha mustahkam. Buni solishtirib beramiz ham klientlarga, klientlar o'zi ish boshlaganimizda buni farqiga boradi. Konteyner profili bozor profilidan стена si, ya'ni стена lari ancha baquvvatroq bo'ladi. Ya'ni краска lari o'zi bilan suvga chidamligi ancha yuqori bozor profillaridan. Bozor profillari 2 yil, 3 yildan keyin chirishga tushyapti. Konteyner profillari mana 10 yil, 15 yil qilingan ishlar haligacha mana xizmat qilib kelyapti. Unaqa chirishlar yo'q, ya'ni краска lari o'zi bilan birgalikda. Стена si ham ancha qalinroq. Buni klientni o'zi xohlagan joyida solishtirsa bo'ladi. Навес lar, tomlar qilinyapti konteyner profilidan. Hozirgi kunda butun O'zbekiston bo'ylab qilyapti. Katta-katta tadbirkor akalarimiz, ya'ni puldor akalarimiz konteyner profilidan yasattiryapti. Tomlar, навес lar. Shuni konteyner profili bilan bozor profilini solishtirgan holatda bozor profilidan voz kechishyapti. Konteyner profilini baquvvatligini, chidamliligini sinashib ko'rishdi. Ya'ni ko'rishyapti. Siz ham qilgizmoqchisiz. Albatta buni bozor profillari bilan solishtirsangiz bo'ladi. Anchalar farqlari bor. Стена sida ham, boshqa tomonlarida ham. Pastga usta akalar nomerlarini qo'yyapmiz. Bemalol telefon qilishlaring mumkin. Butun O'zbekiston bo'ylab issiqxona, to'yxona, molxona, katta-katta навес lar, tomlarini ham yasab o'rnatib beriladi. Butun O'zbekiston bo'ylab. Usta akalarimiz 10-15 yil shu ishlarda orqasidan tajriba oshirgan usta akalar bo'ladi. Bemalol pastga nomerlar qo'yyapmiz, telefon qilishlaring mumkin.